Assalomu alaykum, birodarlar, yaxshimisizlar? Yaxshi yuribsizlarmi? Sizlar uchun bomba yangilik, bomba yangilik, birodarlar. Sizlar uchun bomba yangilik. Bizda skin hacklar keldi. Yangi 416, xohlasanglar, skinlar, hamma skinlari bor. Xohlasanglar, hamma kiyim deysizlarmi? TDM set, hamma bir narsalar, X-suitlar keldi. Bolalar, uni olish uchun bitta, ikkitagina sharti bor. Menga obuna bo'lasizlar. Keyin mana shu videoga like va подписка bosib qo'yasizlar. Keyin man, короче, описание da, короче, o'tsanglar, короче, nomer qoldiraman. Ana shunga yozasizlar. "Men obuna bo'ldim" deysizlar, skrinshotini tashlab berasizlar. Keyin sizlarga xohlasanglar soft, xohlasanglar VPN, xohlasanglar skin hack tashlab beriladi. Короче, yo'q, akkaunt kerak, yo'q, menga akkaunt kerak, arzon-arzon akkauntlaringlar bormi desanglar, xohlasanglar, akkaunt ham beriladi. Faqat uni sal kattaroq sharti bor. 10 ta obunaga bitta akkaunt beriladi. Murojaat bo'lsa, hozir, короче, описание da telefon nomer qoldirib yuboraman. Ana shunga yozib qo'yinglar. Ko'rganlar uchun rahmat. Mana shu YouTube kanalga obuna bo'linglar. Sog' bo'lasizlar.